Islomda ayol kishini sharafi, nomusi, hurmati erkak kishinikidan kam bo'lmaydi. Ayollar erkaklarning shaqiqlari. Ya'ni erkak ham ayol ham bitta ota, bitta onadan dunyoga kelgan. Izzat, hurmat borasida ayol kishi ham teng bo'ladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bir ayolni sha'ni uchun qilich ko'tarib jihod qilgan. Siyrat darslarida aytib o'tilgan, Madina Munavvarada yahudiylar ham yashashadi. Banu Qaynuqo bozorlariga musulmonlar borib, oldi-berdi tijorat muomalasini qilishadi. Muslimalardan biri mana shu Banu Qaynuqo yahudlarning bozoriga borib, bir oltin buyum xarid qilishlik uchun bir do'konda oldi o'tirib savdo qilayotganda bir habis yahudi keladida ro'molini yoki ko'ylagini bog'lab qo'yadi. Haligi ayol o'rnidan turganda yechilib ketadi, avrat ochilib qoladi. Shunda qichqirib yuboradi hali ayol. Or, nomus, sharaf. Shu joyda turgan musulmonlardan biri boyagi ro'molini bog'lab qo'ygan yahudi kulayotganini ko'radi, borib turib qilichi bilan qatl qiladi. Yahudilar yig'ilib kelib bu musulmonni qatl qiladi. Rasululloh mana shu muslimaga mana shunday bir haqorat qilgani uchun, origa, nomusiga tekkani uchun, musulmon kishining qonini to'kkani uchun qo'shin tortib keldi. Bitta ayolning nomusi uchun. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bir ayolni bir yahudi boshiga tosh bilan urib qatl qilganligi uchun olib kelib boshini ikkita toshning o'rtasida majag'lar bilan qatl qildi. Ibnul Asir bu o'rinda erkaklarning tug'ishganlari degan so'zdan maqsad, ya'ni erkaklarga o'xshaydi, ular izzat hurmat bobida erkaklar bilan teng deb aytadi.